Rahmon kimdir, Tog'ay Murod kim? Kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Oyda nima ahvol, quyoshda ne gap? Yoshlikni qadrlab, dil jo'shib qaynab, Kumushoy kim edi, kim edi Zaynab? Kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Beruniy, Navoiy, Azimiyni ham, Ahmad al-Farg'oniy Haziniyni ham, zamonaviyni ham, qadimiyni ham kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Manguberdi nomi, Temurlar shoni, Ulug'bek osmoni, Sino javoni, xatolar ustiga qilib xatoni, kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Adabiyot nadur, chiston nimadir, shamshiru dubulg'a qalqon nimadir, Turkiston nimadir, Turon nimadir, kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Jaholat zanjirin ma'rifat uzgay, odillar, oqillar adolat tuzgay, donolar qurgaydir, nodonlar buzgay, kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Dunyo nayranglari yaraga tuzdek, Mirzoni o'rtaydi og'uli so'zdek, kelajakda qanday bo'ladi o'zbek, kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Kitob o'qimasak ajdodlar ranjir, dunyo muammosi bo'lmagay zanjir, o'zbek yurtim ziyo sochgan vatandir, shuniyam kitob o'qimasak qaydan bilamiz? Kitob o'qinglar, sizlarga kelajak.